Hammamiz shundoq yoqtirib yeydigan javmajini endi sirtda yeyishimizning hojati qolmadi. Faqatla mush filmni oxirigacha to'liq ko'rsanglar chuqum qila olasizlar. Qilish usulimi nihoyat oddiy bo'lib, bir liqitim ko'rsangiz chuqum o'rgana olasiz. Samsa yurish boshlaylik ketdik. Tayyor qilib olgan to'qini qozonga solib, ustiga zanjivil, hinduja, xuajav, savgo, chavxushang va bir qo'shq atrofi tuz solib, tovuqni qaynatib, qaynagandan keyin ko'piklarni bir qator suzatgandan keyin tuvan o'tda taxminan 30 minut atrofida pishirib suzilib, haqiqiy muzdek suvga solib birini chayqab etgandan keyin suratdagidek mana bu holatda qo'limiz orqali qilliqini normal qilib tutib olamiz. Arliqda ko'rib misha kepsa ruh tuqqanlar ajrimga haqsiz yurakdan birini berib qo'llab qo'ysanglar ko'pdan ko'p rahmat. Orqadan ustiga so'ng piyoz, ko'k qizilloza va javmajiga eng muhim bo'lgan cho'ng ustamning javmaji test qo'stin bir xil solamiz. Cho'ng ustamning cho'nliqi bor deb oila javmaji qizlar qat'iy sirtdan ta'min chiqarmagan ruh tuqqanlar Boşni sinab bakqanda ta'mi nihoyat o'zga chiqadi. Ondan suratdagidek osti ustini ravs aralashtiribla taqsigilib iste'mol qilsak bo'ladi. Qilish usuli mana shunchalik oddiy, lekin ta'mi nihoyat yaxshi chiqadi. Chuqur bir sinab bakqan do'stlar. Oxir daqsiz yuraklarni besab izchil qo'llayotgan ruh tuqqanlarimga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Sizlarni ko'rishaylik, xayr xo'sh.